Yana bir narsa aytmoqchiman. Salom yo'llab sizlarga. Men yaqinda bilib qoldim, bir guruh bor ekan, tepada ham yozibdi, singillarimiz manimcha. Ya'ni musulmonlar guruh, masihiylar keladi degan guruh ochishdi. Meni qo'shishdi, men bilmay qoldim boshida. Keyin bilsam, ular rosa juda ko'p masih haqida, muqaddas kalom haqida, muqaddas ruh haqida juda ko'p nimadir beodob gaplar yozishgan. Ularni men nima deydi, suhbatga tortdim. Qochib ketishdi, 2-3 marta qochib ketishdi. Sababi birinchidan nima deydi, Xudoga shukr qilaman, menga ilm bergan, islom haqida ham, masihiylik haqida ham. O'shanga nima deydi, ular boshida chiroyli so'zlab tushuntirib, nima deydi, tushuntirib bersam, aslida ularning maqsadi boshqa ekan, ko'pchiligini o'shaning uchun gruppadan 2-3 marta chiqarib yuborishdi. Daje tashlashdi ham menga boshqa bolalar, ya'ni bu odamni kiritmanglar, chunki biz iymonimizdan nima deydi, zaif bo'lib qolyapmiz. Bizani shubhaga solib qo'yapti degan gaplarni ham tashlab yuborishdi menga. Ya'ni men ularni shubhaga soldirganman. Birinchidan Xudo ularni shubhaga soldiradi, chunki ular shaytonga ishonadi. O'shaning uchun hech qachon nima deydi, masih haqida yoki muqaddas kalomni hech qachon shubhalanmaydi. Muqaddas kalom eng mukammal kitob. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, birinchi o'rinda Xudodan o'zidan so'ranglar, javob beradi. Agar nima deydi, birorta savol sizlardan qiynab qolsa, menga chiqinglar, men juda ham xursand bo'laman. Bilimim boricha javob beraman. Shu mana endi necha yil bo'ldi? 17 yil bo'pti iymonga kelganimga. Ancha narsa o'rganganman masihda. Yoshligimdan men islomni o'rganganman. Yoshligimdan juda ko'p islom haqida, ya'ni juda 5 vaqt namoz o'qirdim. Islomni juda qattiq yaxshi bilardim. O'shaning uchun nima deydi, hali ham o'sha bilimlarim bor. Xohlagan imom bilan nima deydi, tortishib bemalol masihni, Xudo ekanligini, muqaddas kalomni, mukammal kitob ekanligini va uch birlik Xudoyimiz haqiqiy Xudo ekanligini hamma joy isbotlab berganman. O'shaning uchun umuman ikkilanmanglar. O'zingizlarni iymoningizda bardam bo'linglar. Bu nima deydi, islom bu shaytondan, nima deydi, shaytondan. O'shaning uchun har doim Xudo yengadi. Umuman ikkilanmanglar. Agar savolingiz bo'lsa, bemalol chiqinglar, men xursand bo'laman. Shunaqa sog' bo'linglar. وَمَنْ أَدْلَى أَدْلَمُ وَمَنْ أَدْلَمُ مِمَّا نِفْتَرَى لَهِ الْكَاذِبَ وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الآمنين. ظالمين. ظالمين عذر. ظالمين. كيم بو شرق سوراسي ماس بو؟ باشقا سوراني اوقيابسيز. Şerh surasını açtım ben. Yok, Şerh surasında buna ayet yok. Uzur. Toktayım. 6. ayet mi? 7. ayet okum ben. Toktayım. 7. ayet okum seyizden Şerh surası mı? Vaid. Ne var ki? Şerh surasını okuyayım. Şerh surasını okuyayım. Şaf dedim ha ki, şaf dedim ben, şaf. Şaf mı? Saf. Şaf surası. Saf. O şu ayette ki, yani şu başarı tatlıdım, şu an ettim ha ki, ben sizi. En toktan geldi, buldu, sizi düşünürlük. En de yukarıda, siz uzur ayet bu işiniz gerek. Kur'an'ı yakışı bilemen, ilgarı Müslüman bugemen, hemen aslında zor bilemen, hiç nesini bilmeyiz. Sırf Kur'an'dan yarım ta ayetle okuyor muyuz? Bunu ayırmadım. Kur'an'ı okuduysak, bana bu kişi hazır Kur'an'ı mek tekek tekek kılıp okudu. O kişi bilmiydi. Zalimin'i lalimun de okuyaptı. Lalimun.
Yolg'onchi odam, dinini yolg'on ustiga qurgan odam, qanaqasiga bu muqaddas kitob haqida gapirishga haqqi bor? Siz Qur'onni bilmaydi deyapsiz. Men tan olaman bilmasligimni. Agar nimaga bilaman dedingiz? Nimaga bilaman dedingiz? Holatini bilmaysiz. Nimaga bilaman dedingiz? Abror aka, eshiting mani gapimni. Imkon bering gapirishga. Xo'p, bilmasa ekansiz, nimaga bilaman dedingiz? Imkon berasizmi gapirishga, Abror aka? Savol, bilmasa ekansiz, nimaga bilaman deyapsiz? Boshqa joyda. Abror aka, imkon berasizmi gapirishga? Yo'q, imkon beraman. Sizga savol. Yo'q, ha, yo'q, yo'q deb javob bering. Nimaga bilmasa ekansiz, bilaman deb nimaga boshqa joyda musulmonlarni aldayapsiz? Musulmonlar aldanmaydi sizga. Qur'onni, shariatni bilgan odam aldanmaydi sizga. Nimaga bilmagan narsangizni bilaman deb aldayapsiz odamlarni, millatni, nimaga? Yana nimaga muqaddas kitob haqida gapirishga haq topyapsiz? Bilaman deb aytgan joyim yo'q. Men sizga qo'yib berdim. Bilaman deb aytgan joyim yo'q. Men qo'yib berdim, mana yozib turibdi. Yozib turibdi, yana yolg'on gapiryapsiz. Men sizga aytaman yana. Mana yozib turibdi. Bu ishning gapimi, iltimos. Gap bo'lmay. Gapir. Gapi bo'lmay, iltimos. İltimos. Gapi bo'lmay. Men birinchidan uzr so'rayman butun musulmonlardan. Uzrimni so'rayman. Bu achchiqlikda masihiylikni haqoratomiz tarzida haqorat qilinganligi uchun aytilgan so'z. Hammadan sizdan ham uzr so'rayman. Hammadan uzr so'rayman birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda bilmim bor, men sizga nima deydi, siz o'qib bering dedingiz, o'qib berdim. O'qib bera olganingiz yo'q. Menga qarang, o'qib bera olganingiz yo'q. Uni o'qib berdi demaydi. Nima qildim? Siz ta'bir joiz bo'lsa, ovoz chiqardingiz. Bo'ldi, ovoz chiqardingiz. Nima o'qiganingizni ham bilganingiz yo'q. Nima jumla ketyapti, tushunganingiz yo'q. Tarjimani ko'rib olib aytib, kimmidir sizga qo'lingizga bergan ya'ni xatni o'qib, qanday qilib siz Qur'onni tushundim deysiz. Ovoz chiqardingiz, siz o'qiganingiz yo'q. Sizning ovozingizni eshitdik. Lolimin degan oyat yo'q. Siz zo'rsiz, siz to'g'risiz. Lolimin degan oyat yo'q. Dedim, men lolimin demadim, dolimin dedim. Nima dedim? Dolimin dedim. Nima dedim? Mayli, aytmoqchiman. Lolimin. Xo'p, sizga zolimun dedim, dolimin. Zolimin nima degani? Zolimin nima degani? Zulm qiluvchi degani, zulm qilganlar zulm qiluvchi degani. Zulm arabcha so'z. Menga o'zbekchasini aytib bering. Zulm arabcha so'z. Zolimun nima degani? Ya'ni kimgadir zarar qilgan, zulm qilgan, shu ma'noda. Yo'q, zarar ham arabcha so'z, zulm ham arabcha so'z. Zarar ham arabcha so'z, zulm ham. Qur'onni bilaman deganingizga aytaman. Zolimun nima degani? Innalloha la yahdil qawma zolimin. Bilaman demadim, aka, men o'zimga yaxshi bilaman dedim. Bilmaysiz. Yaxshi o'qiganman dedim. Aka, yaxshi o'qimagansiz. Yolg'on gapirmang. Yo'q, men sizga agar kundaligingiz bo'lsa minus 0 ham qo'ymayman. Minus 0 qo'ysam ham xijolat bo'laman. Sizga baho yo'q, siz bebaho odamsiz hozir. Xullas, ovora bo'lasiz, chuchvarani xomsanaysiz. Tugadi. Siz bilan bahsimiz.